Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xitoy tovarlarimiz bor. To'g'risi, bular Xitoy tovarlar, narxi 185 ming, 190 mingdan sotilingan. 165 ming оптом sotilingan modellarimiz. Pul bo'shatishga arzon berib yuboramiz mana. Chinachos. Modellar bor mana. Nachos mana hammasi. Ranglar bor, hammasi mana shular nachoslik, qalinlar. Qalin mana bular rosa qalin mana. Uchlar. Sharflar bilan двойка lar. Mana bu двойка larimiz bor mana. Shuni bilan shuni boy двойка lardan bor. Shu barcha. Shu boy двойка lardan. Modellarimiz juda ko'p. Faqat soni ko'p emas. Где-то 50 kilo atrofida qoldi. Shular shubali, o'sha boy двойка lardan mana. Bunaqangi тройка larimiz bor mana. Ishtoni, futbolkasi hozir sezoni, juda qalin emas bular. Mexli emas, lekin hozir rosa kiygizilmaydigan. Тройка lar, ishtoni bor. Futbolkasi nimasi. Bunaqangi тройка larimiz bor mana. Sumkachalari bilan bular ham. Hammasini ichi nachosliklar. Jemperchalar bor. Bunaqangi спортивка lar bor mana. Ikki tomonlama kiysa bo'ladigan. Yana bunaqangi тройка. Mana futbolkalari bilan. Тройка плюс sumkachasi bilan. Тройка larimiz mana shu holatda. Спортивка larimiz mana. Buni ham ranglari bor. Mana цвет i bor, mana ko'klari bor buni. Sarig'li и ikki tomonlamali bular. Ichkarida ham cho'ntak, ichida ham cho'ntaklari bor, ikkala tomonda ham cho'ntakli, original, haqiqiy original ishlar. Hammasi Xitoy original ishlar mana. Mana kurtkalarimiz bor. Kurtkalardan ham ko'p qolmadi, bir 10tacha, 5-10 ta kurtka qoldi. Bular faqat lashimiga sotaman. Donalar kiloga uncha buncha emas. Lashimiga oladigan bo'lsa, lashimiga berib yuboraman. Arzon narxi, to'g'risi hali foydaga emas, ziyoniga, bo'shatishga ziyoniga berib yuboraman. 120 ming so'mdan bo'lsa kilosini lashimiga berib yuboraman. Bo'shatishga. Ko'p qolmadi. Buni ham xudo xohlasa tortib tarvozga qo'yib tashlab qo'yamiz kilogramlarni ham. Lashimiga gaplashadiganlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Tarvozga qo'yib kilogramni ham tashlab qo'yaman. Videoni oxirida bo'ladi. Aziz obunachilar, mana tovarlarimizni qopga solib tarvozga qo'yib tortib qo'ydik. Xudo xohlasa, rosa 44 kilo tovar chiqyapti. 44 kilo. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Bitta sotilinadi. Maydalar 5 kilo, 10 kilo qilinmaydi. 44 kilo hammasini olaman deganga 120 dan beraman. Ichida kurtka ham bor. Qalinlar ham bor, yupqalar ham bor.